Aytingchi, qay birimiz bu ism bilan tanish yoki qay birimiz ilgari bu haqda eshitganmiz? Shubhasiz ko'pchiligimiz, ehtimol hammamiz ham bu ism haqida hech narsa bilmasligimiz mumkin. Go'yoki men ham sizlar bilan birgalikda bu insonni o'rganib turib, bir-birimizga Said ibn Amr kim o'zi deb savol qilayotgandaymiz. Albatta, biroz o'tib bu zot kim ekanligini bilib olamiz. Garchi uning ismi boshqa ulug' ashob-i ikromlarning ismlariga o'xshab jarangdor va hammaga tanish bo'lmasa-da, u Rasul akram sallallohu alayhi vasallamning ulug' sahobiylaridan biri bo'lgan edi. U buyuk taqvodorlarning biri hisoblanadi. Barcha sahobiylar kabi u ham payg'ambar alayhisalomdan biror bir g'azovat yoki marosimda ajralmas edi. Axir mu'min kishi uchun na urush va na tinchlik davrida Rasulullohdan ortda qolish durust emas-ku. Said Haybar fathidan avval iymon keltirdi. Islomning quchog'iga kirib, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga bay'at bergandan boshlab butun hayoti, vujudi va taqdirini shu yo'lga bag'ishladi. Toat, zuhd, olijanoblik, tavozu, taqvo va boshqa buyuk fazilatlarning barchasi mana shu pokiza va go'zal insonda topilar edi. Qachonki bu insonning buyuk jihatlarini ko'rishga intilganimizda bizdan chuqur tafakkur talab etiladi. Olamon ichida ko'zimiz Saidga tushsa, boshqalardan hech alohida xususiyatlarga ega emasligini ko'ramiz. Sochlari to'zigan, na kiyimida na tashqi ko'rinishida uni faqir musulmonlardan ajratadigan sifatlari yo'qligini bilamiz. Agarda biz kiyimini va tashqi ko'rinishiga e'tibor qilib, u insonning haqiqatini bilmoqchi bo'lsak, hech narsani payqay olmaymiz. Nechaki bu zotning buyukligi aslida uning tashqi ko'rinishida emas edi. Uning ulug'ligi oddiy va soddaligi ostida yashirinardi. Xuddi chig'anoq o'z ichiga duru gavharni yashirib olganini bilasizmi? U inson xuddi shu kabi edi. Mu'minlar amiri Umar ibn al-Xattob radhiyallohu anhu Muaviyani Shom viloyati hokimligidan ozod etgach, uning o'rniga kimni tayin qilishni xayol qilib, yon atrofiga nazar tashladi. Umar radhiyallohu anhu ning hokim va vali tayinlash uslubi g'oyatda chuqur ehtiyotkorlikni va daqiqlikni o'zida mujassamlantirardi. Sababi uzoq viloyatdagi u tayin etgan hokim biror bir xato yoki gunoh qilsa tez kunda Alloh taolo bu xususda ikki kishidan, ya'ni eng avvalo Umardan, so'ngra xato egasi bo'lgan validan so'rashiga iymon keltirgan edi. Shom o'sha kunlarda eng katta shaharlardan biri bo'lib, islom kelmasidan ilgari asrlar davomida bir-biriga mos keladigan turli madaniyatlar ichida yashagan edi. Shu bilan birgalikda Shom tijorat markazi va ne'matlar diyori bo'lgandi. Shuning uchun bu diyorda inson dunyoga muhabbat qo'yib, tezda maftun bo'lishi mumkin edi. Umarning fikricha, bu diyorga shaytoniy hirs va xoyi havasdan o'zini olib qochadigan zohid, Allohga ko'p ibodat qiluvchi va ko'p tavba aytuvchi pokiza insongina rahbarlik qilishga haqli edi. Umar anchagina fikrlab, xayol surgach birdan topdim. Mening oldimga Said ibn Amrni chorlang deb qichqirib yubordi. Birozdan so'ng Mo'minlar amirining huzuriga Said ibn Amr yetib kelgach, Hazrat Umar unga Hims shahrining hokimligini topshirmoqchi ekanligini bildirdi. Biroq Said uzr so'rab dedi: "Ya Amiral Mu'minin, meni fitnaga solmagan Umar dedi, Allohga qasamchi senadan chiqolmayman. Xalifalikni va butun mas'uliyatni mening zimmamga yuklab, o'zlaring chetga qochyapsizlarmi?" Umarning bu ta'sirchan so'zlarini eshitgan zahotiyoq Said rozi bo'ldi. Albatta, chindan ham xalifalik va omonatlarni Umarning ustiga yuklab, so'ngra yolg'iz o'zini tashlab qo'yish adolatdan emasdi. Agar hokimlik mas'uliyatidan Said ibn Amr kabi insonlar bosh tortsalar, Umar roziyallohu anhu bundan keyingi ishlarni kimning yordamida hal eta oladi? Shunday qilib Said Hims shahri tomon yo'l oldi. U bilan birga endigina uylangan juft haloli ham yo'lga chiqdi. Uning ayoli nihoyat darajada go'zal edi. Umar ularga bir qancha mol-mulk va zeb-ziynatni hadya etdi. Said bilan ahli ayoli Himsga kelib o'rnashib olgach, ayoli Umar roziyallohu anhu ularni ikkovlariga hadya qilgan mol-mulkdan o'z ulushini talab qila boshladi. Bu pullarga u kiyim-bosh, asbob-anjom va uy jihozlarini sotib olib, qolgan mablag'larni esa saqlab qo'yishini bilardi. Said ayoliga dedi: "Senga bundan ham yaxshiroq narsani aytaymi? Biz tijorat foyda keltiradigan bozorlarga hujum shaharda yashayapmiz. Kel, mana bu mol-mulkni biz uchun tijorat qilib, uni ko'paytirib beradigan insonlarga beraylik." Ayoli dedi: "Bordi-yu, uning tijorati kasodga uchrasa-chi?" Said: "Biz undan kafolat talab qilamiz," dedi. Ayoli xursand bo'lib dedi: "Unday bo'lsa juda soz.
Said ko'chaga chiqib, o'zining faqir hayoti uchun lozim bo'lgan ba'zi zaruratlarni sotib olgach, qolgan mablag' va mol-mulkini faqir va muhtojlarga tarqatib yubordi. Oradan bir qancha kunlar o'tdi. Vaqti-vaqti bilan Saidning ayoli yanadan tijoratlari xususida va foydalari qay darajaga yetganligi haqida so'rab turardi. Said esa unga javoban, "Dar haqiqat bu foydali tijorat ekan. Undan kelayotgan foyda kun sayin o'sib, ko'payib bormoqda" derdi. Bir kuni ayoli mana shu savolni bu voqeadan xabardor, o'zlari uchun yaqin bo'lgan kishining yonida so'radi. Haligi kishi avvaliga tabassum qilib, so'ngra Saidning ayolini qalbiga shak va gumon soluvchi qattiq kulgi bilan kulib yubordi. Buni ko'rgan ayol boyagi kishidan nima bo'layotganini tushuntirib berishini talab qildi. U kishi Saidning ayoliga turmush o'rtog'ining barcha mollarini o'sha kuni yo'q sadaqa qilib yuborgan dedi. Birdan Saidning zavjasi yig'lab yubordi. U o'sha moldan foydalanmay, o'zi xohlagan narsani sotib olmasdan va hamda mol davlatdan biror chaqa ham olib qolmagandan qattiq afsus chekib boshladi. Said unga nazar solsa, afsus chekib ko'zidan oqayotgan ko'z yoshlari uning husni jamolini yanada ziyoda qilgandi. Nafsida zaiflikni topib, fitlanib qolmasdan ilgari xayolini jannat tarafga burib, u yerda o'zidan ilgari o'tgan birodarlarni ko'rib dedi. Dar haqiqat, Allohga mendan ilgari yetishgan do'stlarim bor. Garchi qo'limda dunyo va undagi tamomiy narsalar bo'lsa-da, ular tutgan yo'ldan qilcha ham chetga chiqishni suymayman. Said ahli ayoli o'zining go'zalligini unga ro'kach qilmoqchiligini payqab yana dedi. Albatta sen bilasanki, jannatda huru ayn va go'zal yaxshiliklar bor. Bordi o'sha hurlarning biri yer yuzida paydo bo'lib qolsa, butun yer yuzi nurga to'lib ketardi. Ularning nuri quyosh va oyning birgalikda bo'lgan nuridan ham ustunroqdir. Menga ular tufayli sendan voz kechish, sen tufayli ulardan voz kechishdan ko'ra yaxshiroqdir. Said so'zining oxirini jilmayib, xotirjam va boshlagani kabi sekingina tugatdi. Ahli ayoli tinchlanib, Said tutgan yo'ldan yurib, zuhdi va taqvoda unga taqlid qilishdan afzalroq yo'l yo'qligini tushunib yetdi. O'sha kunlarda Kim shahri ikkinchi kofa deb vasf qilinardi. Buning sababi u yerning aholisi hokimlaridan norozi bo'lib, ular bilan juda ko'p ixtilof qilishlarida edi. Kofa Iroqdagi eng ko'p noroziliklarning makoni bo'lsa, Shomda Kim shahri ham shunga o'xshash edi. Yuqorida aytganimiz, Kims ahli noroziliklarga muhabbat berishganiga qaramay, Alloh taolo ularning qalblarini o'zining solih bandasi Said ibn Amr tarafiga burib qo'ydi. Natijada ular Saidni sevib unga itoat qila boshladilar. Bir kuni Umar roziyallohu anhu Saiddan so'radi. Shom ahli seni suyyaptimi? Said shunday javob berdi. Ha, chunki men ularga ko'makdosh va hamdardman. Ammo Xim sahlining Saidga nisbatan bo'lgan muhabbat har qancha bo'lmasin, u ba'zi norozilik va shikoyatlardan qutula olmadi. Hech bo'lmaganda Xim sahli Iroqning Kofa shahriga munosib raqib ekanligini isbot qilish kerak-ku. Bir kuni mu'minlar Amir Umar roziyallohu anhu Ximsni ziyorat qilish uchun keldi. Odamlarni to'plab ulardan so'radi. Hokimingiz Said haqida nima deya olasiz? Ba'zi odamlar turib undan shikoyat qila boshladilar. Umar roziyallohu anhu shikoyat qilayotganlardan Saidning kamchiliklarini bir-bir sanab berishlarini talab qildi. Bir kishi o'rnidan turib, butun jamoat nomidan so'zlay boshladi. U, biz Saiddan uch narsa xususida shikoyat qilamiz. Birinchidan, u to choshgohgacha huzurimizga chiqmaydi. Ikkinchidan, u biror kishiga tunda javob bermaydi. Uchinchidan, bir oyda 2 kun bizning yonimizga chiqmaydi va biz uni ko'rmaymiz. To'rtinchidan, uning uchun bunda hech qanday hiyla bo'lmasa-da, biroq bizga noqulayliklarni paydo qiladi. Bu hol uning vaqti-vaqti bilan yiqilib hushidan ketishidir deb joyiga o'tirdi. Umar roziyallohu anhu uzoq muddat sukut saqlab, so'ngra Allohga pichirlab duo qila ketdi. Allohim, men uni sening eng yaxshi bandalaringdan deb bilaman. Ey Allohim, mening u haqidagi gumonimni o'zgartirmagin. Hazrat Umar o'zini oqlash uchun Saidga so'z berdi. Said esa bu shikoyatlarga javoban dedi. To choshgohgacha bizning huzurimizga chiqmaydi degan so'zlarga kelsak, Allohga qasamki, uning sababini aytishni xush ko'rmasam-da aytishga majburman. Mening ahli ayolimni xizmatchisi yo'q. Shuning uchun men o'zim xamir qorib, so'ngra uni oshirib, non pishirgach, zuho namoziga tahorat olib, keyin ularning qoshiga chiqaman. Umarning yuzi charaqlab ketib dedi. Alhamdulillah. Ikkinchisicha, Said so'zini davom ettirdi. Tunda birontamizga javob bermaydi degan so'zlarga kelsak, buning sababini aytishni xush ko'rmasam-da aytishga majburman. Men kunduzni ular uchun, tunni esa Robbim uchun ajratganman. Bir oyda
2 kun bizning qoshimizga chiqmaydi degan so'zlarga kelsak, mening kiyimimni yuvadigan xodimim ham, almashtirib kiyishim uchun boshqa kiyimim ham yo'q. Bas, men o'zim kiyimimni yuvib, to'y quruguncha kutaman. So'ngra kunning oxirida ularning huzuriga chiqaman. Vaqti-vaqti bilan xushimdan ketib, yiqilib qolishimga kelsak, Hubayb ibn Ansoriyning Makkada qanday o'lim topayotganligining guvohi bo'lgan edim. Quraysh mushriklari uni xurmo shoxlariga bog'lagach, tanasini birma-bir kesib dedilar: "Muhammad sening o'rningda bo'lib, sen esa sog'-omon bo'lishni istarmining." Va mushriklarga javoban: "Allohga qasamki, dunyoning ofiyati va ne'matlari men bilan bo'lib, o'zim ahlam va farzandlarim orasida sog'-omon bo'la turib, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bir tikan bilan azoblanishlarini ham xohlamayman" dedi. Har qachon mana shu o'zim guvohi bo'lgan voqeani eslasam, men ham mushriklardan bo'la turib, Hubaybga o'sha kunda yordam bermaganim tufayli ichimdan azoblanib, meni titroq bosadi va hushimdan ketib qolaman. Pokiza ko'z yoshlari bilan lablari hullangan holda Said so'zini nihoyasiga yetkazdi. Umar roziyallohu anhu xursandlik va shodlikning ziyodaligidan o'zini boshqara olmay qichqirib yubordi: "Said haqidagi gumonimni o'zgartirmagan Alloh taologa ham sanolar bo'lsin." So'ngra Umar Saidni mahkam quchoqlab, nurli peshonasidan o'pib qo'ydi. Bu insonlar Allohning hidoyatidan qanday ham ulkan ulush ola bilishgan. Payg'ambar alayhisalom qanday ham ulug' murabbiy va ustoz ekanlar. Allohning kitobi qanday porloq nur ekan. Islom dini qanday buyuk madrasa ekan. Zamin bu insonlarning juda ham ko'pchiligini o'z bag'rida ko'tarib yurishga qodirmi? Agarda shunday bo'lganida bu yer yuzi emas, balki Firdaus jannatiga aylanib qolgan bo'lar edi. Ha, va'da qilingan jannatga aylanib qolgan bo'lar edi. Biroq Firdausning vaqti hali yetib kelmagan. Bu hayotga kelib, yer yuzida yashab o'tadigan ulug' va buyuk insonlar doimo oschilikni tashkil qiladilar. Said ibn Omir esa o'sha insonlar sirasidandir. Amalining va vazifasining yuksakligiga ko'ra uning maoshi juda ko'p edi. Lekin u mana shu mablag'lardan o'zi va ahliga kifoya qiladigan miqdorini olib, qolganini faqir xonadonlarga tarqatardi. Bir kuni unga: "Mana bu ortiqcha mablag'ni olib, ahling va yaqinlaringga sarf qil" deyildi. U esa: "Nima uchun ahlim va yaqinlarimga? Yo'q, Allohga qasamki, men Allohning roziligini qarindoshlarim orqali sotib olguvchi emasman" deb javob berdi. Ko'pincha unga: "O'zing va ahli oilangga ko'proq xarajat qilib, hayotning yaxshiliklaridan foydalangan" deyilsa, u rad javobini berib, doim mana bu buyuk kalimalarni qaytarar edi: "Men sira ham islomga avvalda kirgan insonlardan ortda qolmayman, chunki payg'ambar alayhisalomdan Alloh taolo insonlarni hisob kitob uchun to'playdi. Faqir mu'minlar xuddi kaptardek tez uchib keladilar. Ularga hisob kitob uchun to'xtanglar deyilsa, ular bizlarda hech narsa yo'qki, unga ko'ra hisob qilinsak deyishadi. Alloh taolo aytadi: "Bandalarim rost so'zladilar. Bas, ular barcha insonlardan avval jannatga kiradilar" deganlarni eshitganman. Said ibn Omir 20 hijriy sanada sahifalarini poklagan, qalbini taqvoga to'ldirgan va siyratini gullab yashnatgan holda Robbisiga yo'liqdi. Avvalgi peshqadam musulmonlar guruhiga yetishish uchun uning shavqi nihoyatda cheksiz edi. O'z ahdini himoya qilib, ularga yetishishlik uchun hayotini nazr qildi. Ha, uning ustozi va murabbiyi bo'lmish Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga va u zotning pok do'stlariga yetishishga bo'lgan shavqi cheksiz edi. Bugungi kunda yuki yengil, nafs xotirjam, ko'zlari quvongan holda ularga yo'liqib turibdi. Na u bilan birga va na uning ortida dunyo yuk va matolari yo'qki, uning yelkasini og'ir qilsa, faqatgina u bilan zuhdi taqvosi, nafsining va tanlagan yo'lining buyukligi bor edi xolos. Go'zal fazilatlar mezonni og'ir qiladi, oxirat yukini emas. Dunyoni g'urur emas, balki Said ibn Omirning mana shu fazilatlari titratdi. Said ibn Omirga salomlar bo'lsin. Unga hayoti va oxiratda salomlar bo'lsin. Uning siyrati va xotiralariga salomlar bo'lsin. Payg'ambar alayhisalom ashablari bo'lmish ulug' insonlarga salomlar bo'lsin.